Bu shaharni sayyoraning eng issiq shahri deb atashadi. Bu yil Pokiston janubidagi Jakob Obod shahri yashovchilari 4 oy 52 daraja jazirama bilan kurashadilar. G'isht quyuvchi Haqnavoz ertalab soat 4:30 da uyg'onadi. U har kuni 500 g'isht quyishi kerak. Rat jo 6 baje mana utanda ayu din jo mana 10 tai kam kanda ayu rat jo thadkar je hisab me kam kanda ayu din jo mana garmi ya uni je hisab me mana din natha kare sagu jannat ham daladagi ishini tushgacha tugatish kerak keyin uyiga qaytib bolalariga issiqdan jon asrashlariga yordam beradi pori gar jamani bani kanda bar baran ke dinda sabarinda tad karainda गर्मी में बस पानी घणो कड़ो आ घड़ी घड़ी तड़कराईंदा बारन के दस्त बुखार थींदो आ को डॉक्टर ते कणी वेंदा दवा वटी दींदा अदमलारनी आइतिशचे यागोना नजात मुज बिरोक इलेक्ट्र खूब ओचकानी उचुन मुज तामिनात कम पाकिस्तानदे इलेक्ट्र खूब ओचदे बुनिंग सबबि बाशकारू कोनकारसिजलिगि वा साहागे कम सरमाया सर्फलंगानि दीशदे बिजली हले न थी बर्फ पानी फर्जा नेके नी हलन इन कर बर्फ वठणी पे थी बार बार मरन था उनके तड़ भी बर्फ वाले पानी से करूँ था soya topolmagan insonlar uchun yagona salqinlanish yo'li ishak harakatlantiradigan yelpig'ich bo'lib qoldi.